Assalamualaikum, hormat talabalar. Bugün navbatdagi demak darsimizda mikroorganizmlarga demak tashqi faktorlarning ta'siri bo'yicha to'xtalib o'tamiz. Darsimizni o'tishda demak quyidagi rejalarga to'xtalamiz. Birinchi, mikroorganizmlarga temperaturaning ta'siri qanday? Ikkinchi, mikroorganizmlarga namlikning ta'siri. Uchinchi, yorug'likning ta'siri. To'rtinchi, yuqori bosimning ta'siri. 5-chi, ultratovush va vodorod ionlari konsentratsiyasining ta'siri qanday ekanligi va xulosalar bilan demak, bundan ko'ratamiz. Mikroorganizmlar ma'lumki, mikroorganizmlarning hayot faoliyati tashqi muhit bilan demak, chambarchas bog'liq bo'lib hisoblanadi. Tashqi muhit faktorlari turli-tuman bo'lib, ularni biz 3-ta guruhga ajratamiz. 1-chi, fizik faktorlar. Bunda temperatura, namlik, yorug'lik, erkinlar konsentratsiyasi va boshqalar bo'lsa, ikkinchi ximiyoviy faktorlar. Bunda muhitning pH-i, oksidlanish va qaytarilish sharoiti, turli kimyoviy moddalarning ta'siri hisoblanadi. Va uchinchi biologik faktorlar. Bunda mikroorganizmlar orasidagi antagonizm, simbioz, metabioz va antibiotiklarning ta'siri, vitaminlar, farlar va boshqa faktorlarga to'xtalib o'tamiz. Mikroorganizmlarga temperaturaning ta'sirini o'rganganimizda, bunda mikroorganizmlar yuksak o'simlarga qaraganda temperaturada ancha chidamli bo'ladi. Masalan, Bacillus subtilis temperatura 5 gradusdan to 57 gradus Selsiygacha bo'lganda rivojlanaveradi. Ko'pchilik saprofil bakteriyalar 20 gradusdan 35 gradus Selsiygacha temperaturada rivojlanib o'z faoliyatini davom ettira oladi. Patogen mikroorganizmlar esa 36-37 gradusdan rivojlanishni o'rganganmiz. Bundan yuqori temperaturada ular nobud bo'lib, mikroorganizmlar rivojlanishi uchun temperatura 3-ta nuqtada bo'lishi mumkin. Ya'ni minimum, optimum va maksimum nuqtalar. Optimum nuqtasi eng qulay bo'lib, bunda temperaturada mikroorganizmlar tez ko'payadi va yaxshi rivojlanadi. Minimum va maksimum nuqtalar esa ularning yashayotganlik chegaralari bo'lib hisoblanadi. Mikroorganizmlar temperaturaga munosabatiga ko'ra ularni biz quyidagi guruhlarga bo'lishimiz mumkin. Birinchisi, psixrofillar, ya'ni psixroz lotijada sovuq sevuvchi. Bu guruhga mansub bakteriyalar evolyutsion tarafida past temperaturada yashashga moslashgan mikroorganizmlar bo'lib hisoblanadi. Bu guruh uchun temperaturaning optimum nuqtasi 20-25 Selsiy bo'lsa, minimum 0 gradus Selsiydan past bo'lishi mumkin. Psixrofil bakteriyalar uncha keng tarqalmaydi. Ular shimoliy dengiz suvlarida va tuproqlarda uchraydi. Ikkinchi turgan demak, mezofillar, mezoz o'rtacha. Bu guruhga ko'pchilik mikroorganizmlar musob bo'la oladi. Bular uchun temperaturaning optimum nuqtasi 25-35 gradus Selsiy bo'lsa, maksimum nuqtasi 45-50 gradus Selsiy, ya'ni minimum nuqtasi esa 10 gradus Selsiy bo'lib hisoblanadi. Mezofil bakteriyalar tuproqda, suvda va boshqa oziq-ovqat mahsulotlarining yuzasida ko'proq uchraydi. Uchinchi turdagilar, demak, termofillar. Termos, ya'ni issiq sevuvchi. Bu guruhga kiruvchi bakteriyalar, aktinomitsinlar, ba'zi bir ko'pyoz suyuqlarni musob bo'la oladi. Termofil bakteriyalar yuqori temperaturada rivojlanadi va bakteriyalarni Imshinskiy tumanidagicha klassifikatsiyalaydi. Birinchisi, stenotermin termofillar. Bular uchun temperaturaning maksimum nuqtasi 75-80 gradus Selsiy bo'lsa, optimum nuqtasi 50-65 dan 28-30 gradus Selsiyda esa ular ko'paya olmaydi. Bu guruh tabiatda juda ham kam tarqalgan. Ikkinchisi, eutermin termofillar. Uchun temperaturaning maksimum chegarasi 70-75 gradus Selsiy bo'lsa, optimum nuqtasi 50-65 Selsiy bo'ladi.
va 1828 gradusda juda sekin ko'payadi va tabiatda keng tarqalgan guruh vakillari bo'lib hisoblanadi. Termo 3-chi turdagilar, demak, termo litran formalar uchun temperaturaning maksimum chegarasi 50-65 Selsiy, optimum 35-45 Selsiy va minimum 5-10 gradus Selsiy bo'lishi hisobga olingan. 30'dan 60 gradus Selsiy oralığında bunlar juda tez ko'payadi. Yani en kolay oralık böyle sorunlardır. Tabiatta bunlar tuproqda, gönlde, ısık blok sularda demek keng tarqalgan. Termofil bakteriyada model almaşırma jarayoni juda jadal bo'ladi. Shuning uchun ular juda tez ko'payadi va yaxshi rivojlanadi. Agar mezofillarda bakteriyalarning katta koloniyasi 3 kundan keyin hosil bo'lsa, termofillarda 1 kundan keyin hosil bo'lishi va tez o'sishi va ular tez mag'lub bo'lishi kuzatilgan. Termofil bakteriyalar hujayrasidagi fermentlar yuqori temperatura ta'sirida inaktivatsiyaga uchraydi. Shuning uchun bu bakteriyalardan korxonalarda demak keng ravishda hozirgi kunda foydalanib kelinmoqda. Imshinsifgacha termofil bakteriyalar mezofillardan kelib chiqqanligi aytilyapti. Tabiatdagi o'zgarishlar, jumladan temperaturaning ko'tarilishi mezofillarning ko'pchiligini nobud qilgan bo'lsa, bir qismi tirik qoladi va yuqori temperaturaga ular moslashadi. Bora-bora yuqori temperatura ular uchun zaruriy faktor bo'lib qoladi. Va Imshinsning bu fikri Mishustin tomonidan yana ma'qullandi. Termofillarga Bacillus cereales, Bacillus thermophilus, Actinomyces thermophilusdan yana hozirgi paytda misol bo'la oladi. Mishustin yerga gun solinganda termofil bakteriyalarning soni ko'payganligini demakni kuzatdi. Mikroorganizmlar namlikka ta'siri. Bakteriyalarning namlikka chidamligi turlicha. Ba'zilari juda chidamli bo'lsa, boshqalari nihoyatda chidamsiz bo'ladi. Masalan, gonokokklar, meningokokklar, leptospiralar, faglar namlikka chidamsiz bo'lsa, xalera vibriomi 2, zinderteriyosis 7, difteriya 30, qorin difteriya 70, stafilokokkal teriyosis esa 90 kungacha demak chiday olishi demak tajribalarda kuzatilgan. Demak, keyingi nomimiz azotobakteriya, nitrifikatorlar, tug'anak bakteriyalari namlikka juda ham sezgir bo'lsa, ularga rivojlanishi namlikning optimal miqdori 40-80% ni, ya'ni turli suv sig'imiga nisbatan bo'lishi kerak. Lekin vegetativ hujayralarga nisbatan sporlar ancha chidamli bo'ladi. Chunki ularning hujayralaridagi suvning ko'p qismi mustahkam bog'langan suvlar bo'lib hisoblanadi. Masalan, mag'or zamburlarning sporasi 20 yil qirg'oqchilikka chiday oladi. Amerikalik olim Cameron 1912 yilda o'z tajribalaridan aniqlashicha, ko'k yashil suvlardan munosib kamuni gerbariy holatida 107 yildan so'ng hayotchanligini namoyon qilgan. Nostok namlik yo'q vaqtlarda anabioz holatga o'tadi. Ya'ni namlik yetarli bo'lishi bilan yana hayotini davom ettirishi demak kuzatildi. Bakteriya hujayrasi quritilganda protoplazmasi suvsizlanadi va oqsillar denaturatsiyaga uchraydi. Shu suvdan foydalanib oziq-ovqatni quritilgan holda uzoq muddat saqlashimiz mumkin. Masalan, go'sht, baliq yoki uzum boshqa bir qancha rezervuar mevalar quritilgan holda saqlanadi yoki oziq-ovqatlardan konservalar past temperaturada va yuqori bosim ostida suvsizlantiriladi. Yoki bu usul sublimatsiya deb nomlanadi. Keyin esa tez sovutib ular muzlatiladi. Shakarlar, vitaminlar, fermentlarni sublimatsiya yo'li bilan uzoq muddat saqlashimiz mumkin. Yorug'likning ta'siri. Ko'pchilik bakteriyalar uchun yorug'lik dezinfeksiyalovchi faktor bo'lib hisoblanadi. Chunki ultrabinafsha nurlar bakteriyalar hujayrasidagi oqsillar, nukleinsidlar tomonidan yutiladi va ularning ximiyoviy tarkibini o'zgartiradi. Shuning uchun yorug'likning bu xususiyatidan operatsiya xonalari, vaksinalar, antibiotiklar tayyorlaydigan xonalarni, sut va suvni sterillashda ko'p
foydalanışını biz yaxşı bilmemiz. Yuqori bosimning ta'siri to'xtalgan bo'lsa, to'xtaladigan bo'lsa, ko'pchilik bakteriyalar yuqori bosimga ancha chidamli bo'ladi. Faqat 10,000 atmosfera bosim ularga salbiy ta'sir eta oladi. Dengiz va okeanlarda, chuqur suv qatlamlarida turli bakteriyalar demak ko'p uchraydi. Achchiqlar demak 500 ming, mag'or zamburlar 30 ming, fitopatogen viruslar esa 5,000 atmosferaga bosimga chiday olishini olimlarimiz o'z tajribalarida isbotlab o'tishgan. Ultratovushning ta'sirida to'xtaladigan bo'lsak, bakteriyasitlik xususiyatiga ega ultratovush 20,000 Gz oziq-ovqat mahsulotlarini va vaksinalarni dezinfeksiyalash uchun yetarli bo'lib hisoblanadi. Havoni tozalashda aerozolizatsiyaning ahamiyati juda kattaligi bizga yaxshi bilamiz. Vodorod ionlarining konsentratsiyasining ta'siriga to'xtaladigan bo'lsak, vodorod ionlarining konsentratsiyasi pH deb ular belgilanadi. pH deyish bilan 7 bo'lgan paytda neytral, pH 7dan kichik bo'lganda ishqoriy, 7dan yuqori bo'lganda esa muhit kislotasi bo'lib hisoblanadi. Ko'pchilik mikroorganizmlar muhit konsentratsiyasi bir oz, ya'ni kuchsiz ishqoriy yoki neytral bo'lganda yaxshi rivojlanadi. Va zamburlar bir oz nordon muhitda, demak yaxshi rivojlanishini biz o'tgan darslarimizga to'xtalib o'tdik. Mikroorganizmlar o'z yashagan muhitdagi pH-ni qisman o'zgartirishini 1978-yilda Robot nomi tomonidan moslanuvchi moddalar almashinuvi deb nomlaydi. Va tashqi muhitdagi erkinlarning konsentratsiyasi oshganda, masalan, tuzlashda, murabbo pishirishda bakteriya hujayrasidagi suv tashqariga chiqadi va unda plazmoz reaksiyasi ro'y beradi va ular ko'paya olmaydi. Shundan foydalanamiz. Go'sht, baliq tuzlanishiga, pomidorlar tayyorlaganda shakar yetmasining konsentratsiyasini 70%ga yetkazishimiz shart bo'lib hisoblanadi. Sterilizatsiya. Biz yaxshi bilamiz, sterilizatsiya jarayoni mikrobiologiyada, demak, birinchi bo'lib Koch hamda Vinogradov tomonidan fanga kiritilgan bo'lib, bunda mikroorganizmlar o'stiradigan oziq muhitini albatta sterilizatsiya zarur. Ular avtoklavda 2 atmosfera bosimida 120 gradusda 30 minut davomida sterilizlanadi. Koch qaynatkichida ham bular bo'lib-bo'lib sterilizlash mumkin. Buning uchun 100 gradusda 30 minut demak sterilizlash davom ettiriladi. Keyin termostatda 1 sutka demak o'sha idishlarimiz saqlanadi. Ikkinchi kun yana 100 gradusda 30 minut sterilizlanadi va termostat saqlanib, 3-chi kundan ham shunday jarayon amalga oshirib, 4-chi kun foydalanish tavsiya qilinadi. Mikrobiologlar ishlatadigan asboblar esa issiq havo yordamida quritish shkaflarida, ya'ni 150dan 160 gradusga temperaturasida 1,5 soatdan 2 soat davomida ular sterilizlanadi. Oziq-ovqat sanoatida pasterizlash usullari ham hozirgi paytda keng foydalanadi. Bunda sut mahsulotlari 60 gradus temperaturada 30 daqiqa saqlanadi. Bunda ishlov berilganda bakteriyalarning mikrob hujayralari nobud bo'lishini biz bilamiz. Demak, yuqoridagi ma'lumotlarimizdan tushunib bildikki, demak, mikroorganizmlar atmosferada, suvda, tuproqda, havoda, inson organizmida bo'lishi uchun biz 3 ta, demak, fizikaviy, kimyoviy va biologik faktorlarga ahamiyat berishimiz kerak bo'ladi. Hurmatli talabalar, demak, sizga uyga vazifa. O'sha ichimlik suvimizdan, turgan artizan suvidan va kanalizatsiya suvidan olib, turli xil temperaturada pasterizatsiya hamda sterilizatsiya jarayonida qani suv tarkibida qaysi mikroorganizmlar uchrashligini keyingi laboratoriya darslarida demak ko'rib qolamiz. E'tiborlaringiz uchun rahmat.